namozni xolis olloh uchun o'qiydigan kishi bilan namozni odamlarni ko'ziga o'qiydigan kishi bu ikkalasi hartez teng bo'lmaydi uchta odam bilasizlarmi jahannamga birinchi bo'lib kiradigan odamlar kimlar ular ular mushrik bo'lmaydi ular murtad bo'lmaydi ular kofir bo'lmaydi ular musulmon bo'ladi u uchta amalni qilgan odamlar shunaqa odamlarki bu amalni ancha muncha odam qilolmaydi birinchisi kim edi qori edi qur'onni yodlagan qora jahannamga birinchi bo'lib tashlanadiganlardan ikkinchisi topgan moli dunyosini Allohning roziligi yo'lida infoq ihson kishi qilgan kishi bo'lardi ikkinchi bo'lib bu tashlanadi uchinchisi ollohni yo'lida jihodda qatnashib shu yerda jonini taslim qilgan shahid tashlanadi. dunyodagi eng qiyin ishlar ilm o'rganib ilm o'rgatish qiylanib pul topib Alloh yo'lida sarflash va o'zini jonini ollohni yo'lida fido qilishlik nima uchun ular birinchi tashlanadi chunki bularni uchalasini ham niyati ollohni roziligi emas edi boyagi moli dunyosini sarf qilganga aytadi alloh taolo qiyomat kunida odamlar seni xotamtoy xotantoy pesha deyishlari uchun qilgan eding niyatingni bilar dim olloh biladi niyatini odamlar seni xotamtoy dedi sur buni jahannamga jahannamga uloqtiriladi qorini olib keladi sen odamlar qori deysin deb qur'on o'qiding yodlading qoyil qoldirish uchun o'qiding va bitta ham lu mas ekan va ovozi juda ham zo'r ekan qayoqqa borganda to'rga chiqarish mana shu maqsadda o'qigansan odamlar maqtadi to'rga chiqding qori degan nom bilan yurding sur jahannamga buni deydi uchinchisi ollohni yo'lidagi jihodda qatnashgan aniq jihod bo'lgan joyda qatnashgan dushmanlar tomonidan qatl qilingan ammo o'lib ketsam shahid bo'lib o'tib ketdi deyishadi meni orqamdan falonchi rahmatli shahid deyishadi deb qilgan alloh taolo uni ham niyatga yetkazdi jangga qatnashding o'ldirilding dushmanlar tomonidan odamlar seni shahid dedi de, mukofotingni olding sur jahannamga deydi olloh uchun bo'lsa qilish kerak bo'lmasa yig'ishtirish kerak qanaqa amal bo'lishidan qat'iy nazar xuddi shu ishni qilgan yana uchta odam bor jannatga kirib ketadi bular bular ham qora bittasi bittasi infoq ehson qilgan bittasi shahid bo'lgan bularni farqi avvalgi uchtadan farqi ular Allohni deb qilgan har bir ishni işte qilishidan avval niyatni yangilab olish kerak birodarlar har bir ishni işte qilishlikdan oldin bugun tarovaga kelyapmizmi niyatni yangilab olveraylik chiqib ketayotganda nima deb chiqib ketyapsiz bilmaysiz-da. to'xtab parvardigor seni roziliging uchun o'zing rozi bo'lishing uchun chiqib ketyapman deyglar ha albatta birodarlar ixlos musulmon odamni ustidagi eng qiyin amal hisoblanadi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana shu ixlos ustida siz bilan bizdan xavotir qilganlar aytganlar men sizlarni ustinglarda qo'rqadigan eng xatarli narsa kichkina shirk dedilar sahobalar kichkina shirk nima yo rasululloh deyishdi rasululloh aytdilar riyo dedilar riyo xo'jako'rsingish qilishlik kichkina shirk deyiladi shirk o'zi nima edi butga sig'inish toshga sig'inish ollohdan boshqaga sig'inishlik mana shu narsa shirk edi ammo bir odam bir odam xolis holis faqat ibodatga allohga ibodat qiladi faqat olloh uchun qildim deydi lekin niyatidan ketib qoladi olloh niyatlarimizni o'zi isloh qilsin salaf soliinla aytishar edi niyatni tuzatishlik eng qiyin amal niyatni tuzatishlik eng qiyin amal Sufyoni savri aytadi niyatimni tuzatishlik bilan 40 yil ovora bo'ldim 40 yil niyatimni tuzatishlik bilan ovora bo'ldim chunki agar niyat xolis bo'lmasa Alloh taolo amalni qabul qilmaydi ala dinul xolis ogoh bo'lingiz kim? xolis din yolg'iz Allohnikidir.